Assalomu alaykum, Abror o'z ashaddiy muxlislari, bizni kuzatib boruvchi obunachilar. Sizlarga Begdiyor akamizdan yana yangi partiyamiz kelgan. Buqachalarda bo'ylari, yeb ichishlari, bularning soni, dastlabki xizmatlar haqida bir qator yoritib berishga harakat qilamiz. Bugungi sanamiz 17 oktyabr, hafta kuniga juma. Xudo xohlasa narxlarni akamiz o'zlari yengillatib qo'yib beradilar. Aka, assalomu alaykum. Alaykum. Tuzumsiz, charchamayapsizmi? Yaxshi keldingizmi? Tuzumsiz? Yaxshi. Ha, rahmat. Hammaga ayyom muborak bo'lsin, obunachilar. Aka, xudo xohlasa narxni yengillatib qo'yib berasiz. Yengil qilib beramiz, xudo xohlasa. Akalar, laykni bosib, kommentariyada qo'llab-quvvatlab turasizlar. Aka, shaydan mana shundan boshlayveramizmi? Kattalardan boshlayveramiz. Obunachilar qo'llab tursin, narxini xudo xohlasa yengil yengil qilib beramiz. Aka, buqani ko'rib bitta laykni bosib qo'yaverasizlar, olmasalaring ham akalar. Havasga boqadiganlar aka. Mana shular, mana bu simentallar gibrid. Aha. Bularimiz to'rtburchalik yetib turibdi, mana qarshi chiqmaydi. Xo'p. Bu Bunlarni yakka-yakka qo'yamizmi aka? yakka-makka qo'yamiz, bitta ham aytaveramiz keyin. Bo'ldi, aka. Bir savdo qo'yamiz. Bunlar 18 million. Narxlari 18 ming. Bo'ylarichi? Bo'yi 1.10 plus. 1.10 plus. Hammasi mana to'rttasi 1.10 plus. Bunisi aka, bunisi bor Savdosi bor. ekan. Savdosi bor, kelishtirib beramiz. Mana shungacha ekan. Xo'p. Mana shu uchtasini bitta aytaymi? Uchtasini bitta aytingchi aka. Mana shu uchtasini mana shu qorag'och, mana uchta Aha. qorag'och. Bir. Aka, mana shu uchta alohida turgani. Mana shular narxini 15 million 700 dan qilib beramiz. 15 million 700 Uchtasi dan. bir joyga. Uchtasi bir joyga. Dastlabkisini qayerga qilib berasiz? Dastlabkisini vodiy bo'ylab qilib beramiz. Samarqandgacha qilib beraylik. Samarqandgacha. Samarqandgacha. Bo'ldi. Akalar, uchtasini bir joyga olsalaring, Samarqandgacha dastlabkisini qilib beradilar akamiz 15 million o'zlari. 700. 15 million 700. Yakka Kami bor. olgangachi? Kami bor. Yakka olganga kelishimisi bor. Kelishmasi Agar bor. buni to'rttalasini olamiz desa, mana 1, 2, 3, 4. Bu 1 plus bo'ladi to'rttalasini. Buni yeb ichishlar hammasi sinovda o'tdi aka. Hamma sinovda o'tdi. O'zi qonni turibdi bular. Ha, aka. 15 million 800 dan qilib beramiz. 16 yo'q. 15 million. 15 million 800 dan to'rttalasini. Mana kattasini ham sizlarga ketaveradi. Bo'ldi akalar. Turib Allohga Buni alohida ustiga kelib savdolashsalaring alohida boshqacha buqa ekan. Kelib ko'rib olsa yaxshi. Bo'ldi. Hamma uchun yaxshi bo'ladi. Keyingisini nechta qo'yamiz aka? Mana shu bitta. Mana shuni teshib ko'raylik. O'ta chiroyli molimiz orada ko'rinmayapti. O'zi ajrab ham turibdi. Orada ko'rinmayapti. Turishini qaranglar akalar, rangini qarang. Yemga tayyor variantlari. Buni qanchaga beramiz aka? Xo'p, buning narxini 14 million deymiz. Savdosi bor. Bo'ldi. Sunnatiga o'tib beramiz. Abror o'zidan man deyishsa laykni bosib, kommentariyada qo'llab-quvvatlab tursalar, hayrini qilib beradilar akamiz. Bo'ylari 1.8. Bo'yi 1.8 ekan. Keyingisiga bu ya. Keyingisiga Narxini qancha dedingiz buni? Ya? Narxini? 14 million kam bor. 14 million. Savdosi bor, kelishtirib beramiz. Bo'ldi. Buni uchtasini bir joyga aytaylik. Uchtasi bir joyga. Uchtasini bo'ylari 1 plus. Birdan baland. Birdan baland. Narxini 12 milliondan deymiz. Uchalasi bir joyga 12 million. 12 milliondan. Ozgina savdosi bor buni ham. Qancha qilib berasiz aka? Kelishtirib beramiz. Obunachilarimiz xudo xohlasa Ahror Zaman desa chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Bo'ldi. Endi mana to'rttalasini bir joyga aytaylik. To'rttalasini bir joyga 11 million 500 mingdan qilib beramiz. 11 million 500 ming. To'rttalasi bir joyga. Xudo xohlasa akamiz bir haftaga garantiya beradilar. Havoda yo'qolgan kasalliklarga javob bermasalar ham qolgan hammasiga javob beradilar. Garantiya beramiz. Bir hafta. Xo'p. Buni to'rttalasini Yettasini bir joyga olaman deyishsa, bu to'rttalasi 11 million 500 dan qilib beramiz. Aha. Yettasini bir joyga olaman desa, mana balandlari. 11 million 700 dan olsin. 11 million 11 million 700 dan. 700 dan mana. Yettasini bir joyga oldim degan odam. Hammasini oldim deganga xudo xohlasa bundan ham kamaytirib berasiz sayrini qilib. Ay, kelishtirib beraman. Bo'ldi. Akalar, pastda raqamni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib baraka qilsalar ham bo'ladi. Ish bitadi. Baraka qilsin. Bu yoqda ham bormi aka? To'rttani bitta qo'yamiz. Ha. Hop, mana ular 95 plus, 90 plus. O'rtacha 95 dan olsin. 90 dan 95 gacha ekanda. 90 plusga olishaverar ekan. Buni ham yemoq ichmoqlari sinovdan o'tdi. Hech qanday kasalliklari yo'q. Yeb turgan vach. Yeb turgan. Garantiyali. Xo'p, Bu aka to'talasini qancha qilamiz? to'talasini bir joygami? Bir joyga. 11 million 200 dan qilib beramiz. 11 million 200 dan. 11 million 200 dan qilib beramiz. Tanlab olishga ham shunaqa narx bo'ladimi? Ha, tanlab olsin shu narxda. Hop, bir joyga olsa 11 million 200 dan savdosi bor ozgina. Kelishtirib 11 million beramiz. 200 dan tushib berasiz, xudo xohlasa. Beramiz. Chiroyli qilib. Dastlabki qayergacha qilib berasiz? Vodiy bo'ylab qilib beramiz. To'talasini olaman desachi? Samarqandgacha qilib beramiz. Samarqand. Barakasini bersin. Akalar, xudo xohlasa kelishib qolsalar, Samarqanddan u yog'iga kelishilgan narxda yetkazib beradilar akamiz. Pastda raqamlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib savdolasalaring bo'ladi. Laykni bosib do'stlarga yuborib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.